tanışa turgan joyimda deyarli 15 yil oldin Chirchiq daryosi oqqan. Hozir esa u mana bu yerda. Hozir uning sathi va kengligi deyarli 10 barobarga qisqargan. Hammasiga sabab mana shu toshlar. Mana suvni yuvib qarang. Tushunasizmi? Toshni yuvib qarang. Mana shu toshni yuvib keyin suvni bu yerga to'kyapti. Bizda tabiatga zarar yetkazish orqali ana pul ishlash bu biznes darajasiga chiqib ketgan. Eng yomoni anaqa ular o'z-o'zidan qilmaydi buni. Yaxshi, yuqori martabali amaldorlarni yordam bilan qiladi. Ya'ni tabiatda oldida mas'uliyatsizlik masalasi juda kuchli. Korxonani tozalangan suv deb tashqariga chiqarishi Chirchiq daryosiga qo'shib olishi noto'g'ri. Buni tarkibida o'ta yomon hiddan tashqari har xil chiqindi, yomon o'tkir kimyoviy zaharli moddalar bor. Ular hammasi suvga qo'shilib ketadi. Mana bachok bilan ichamiz. Mana loyqa bo'lsa tiniydi. Katta dara, kat, su katta ketardı. Balık olardı, kalma taşla koyardı, yer tepilen köle olardı. Balık dışardı. O zaman her gün suvam yok, ağrıkım görünmeydi, ağrık yok, yok bu ketka. Problemini neç matta kötardı. Kran ötkezamaz dedi. Bana şu pasımızdan kranı ötkezamaz op ketken. Pastki qishloqlarga suv berilgan, bizlarga lekin suv yo'q. Ha bor, hey tepalarga qiyin-da, bizlarga olib kelishga yosh balasi yo'q, menga o'xshaydiganga qiyin. Aravaga borib ariqdan olib kelamiz, ko'llardan olib kelamiz, yo sotib olamiz. O'zbekiston prezidenti 17 yanvarda ekologiyani asrash bo'yicha yana bitta farmonga imzo chekkan edi. Yana bu farmonga ko'ra 1-maydan boshlab Chirchiq, Sangzor, Zarafshon, Norin, Qashqadaryo va Surxondaryo daryolari o'zanlarida qum shag'al qazib olishga muddatsiz moratoriy joriy qilinadi. Endi daryo o'zanlari, sohil bo'yi mintaqalari va suvni muhofaza qilish o'zanlarida joylashgan noruda materiallarni qayta ishlovchi korxonalar belgilangan tog' va tog' oldi hududlariga yoki ushbu hudud yaqinida joylashgan sanoat zonalariga ko'chiriladi. Ko'chirilmasa ham bo'lmaydigan vaziyat bo'lib qoldi o'zi. Chunki O'zbekistondagi daryolar bugun ayovsiz talanmoqda, bulg'anyapti va qirg'oqlar chiqindixonaga aylanib boryapti. Bugun inson omili daryolarning boshiga yetayotgani borasida 3 muhim faktor bor. Birinchisi, daryo o'zanlarida tosh, qum va shag'al oladigan karyerlarning nihoyatda ko'payib ketganligi va buning oqibatida daryo sathi pastga tushib, yer osti suvlarining qotishiga sabab bo'layotgani, daryo o'zanlarining o'zgarib ketayotgani. Ikkinchisi, aholini ichimlik suv bilan ta'minlaydigan daryolarga korxona va tashkilotlarning zaharli oqova suvlari tashlanayotgani. Uchinchisi, daryo qirg'oqlarining axlatxonaga aylantirilayotgani. Bugungi ko'rsatuvimizda ushbu muammolarni keltirib chiqargan sabab va oqibatlar hamda kim aybdor degan savolga javob izlaymiz. Chotqol tog' tizmalaridan boshlanib, Chinoz tumanida Sirdaryoga borib quyiladigan Chirchiq daryosining uzunligi 155 kilometrni tashkil qiladi. Bu daryoning bugungi abgor holati haqida o'zbekistonlik ekofaollar, ekojurnalistlar bir necha yildan beri bong urib keladi. Ammo daryoni talash to'xtagani yo'q. Daryo atrofidagi flora va fauna borgan sari yo'q bo'lib ketyapti. O'zbekistonlik Mutabar Xushvaqt va Chirchiq daryosi fojiasi haqida jon kuydirayotgan sanoqli ekojurnalistlardan biri. Mana shu turgan joyimda deyarli 15 yil oldin Chirchiq daryosi oqqan. Hozir esa u mana bu yerda.
Hozir uning sathi va kengligi deyarli 10 barobarga qisqargan. Hammasiga sabab mana shu toshlar. Daryoning oldida drabilka to'g'rimi? Maydalagich. Maydalagich. Undan maydalangandan chiqqan qum mana. Daryodan toshni olishadi va tosh maydalagichda uni maydalab turli qurilish xomashyolarini yasashadi. Daryoning bu tomoni toshlardan xoli qilinib tozalanmoqda. Ya'ni toshlar olib, maydalanib, xomashyo qilib sotilmoqda. Bu tomonidagi esa daryo hozir oqyapti va bu yer tozalanib bo'lgandan so'ng daryo sathi bu yerga buriladi oqimi. Bu yerdagi toshlar olinishni boshlanadi. Chirchiq daryosi ham boya ta'kidlaganimiz 4 falokat girdobida qolgan. Mutabar ko'rsatgan qum va shag'al ishlab chiqaradigan karyerlar daryoning 155 kilometrlik masofasida son sanoqsiz. Chirchiq daryosi Toshkent shahrining Bektemir tumanidan oqib o'tadi. Toshkentlik ekofaol Abduqodir Jalilov bir necha yildan buyon hukumat va ekologiya vazirligi e'tiborini daryo fojiasiga qaratib keladi. Mana suvni yuvib qarang, tushunasizmi? Toshni yuvib qarang. Mana shu toshni yuvib keyin suvni bu yoqqa to'kib. Haligi yuvilgan toshni keyin maydalaydi ular. Ko'rib turganingiz, bu karyer daryo hududining bir qismini egallab olgan. Bu va boshqa karyerlar 1-maydan moratoriy joriy qilinishini bilgandan so'ng kechay kunduz ishlamoqda. Yana bir ekojurnalist Nargiz Qosimova fikricha daryolardan qum va shag'al qazib olish moratoriyasi faqat 6tagina daryoga emas, balki O'zbekistondagi barcha daryolarga ham joriy qilinishi kerak. Endi bu yerda eng avvalo bizda korrupsiya bartaraf bo'lmas ekan, bu narsa davom etaveradi. Chunki mana hozir jadal ravishda olib borilayotgan hamma qurilishlar albatta kambag'allarga tegishli emas, albatta katta-katta amaldorlarimizga tegishli bu qurilishlar va qurilishlarni ta'minlash uchun shu qum shag'al kerak. Qum shag'aldi eng osoni, misol uchun shag'aldi yo qumni qanaqadir tog' chetlaridan ham olsa bo'ladi, ammo ularga qimmatga tushib ketadi bu narsa, chunki daryoda tayyor yuvilgan tabiat tomonidan maydalangan shag'al bordi. Agarda tog'lardan olinadigan, tog'larning chetidan olinadigan bo'lsa, uni birinchidan qazib olish kerakda, qiyinchilik bilan qazib olish kerak. Ikkinchidan drabilkada maydalash kerak va uchinchidan yuvish kerak. Bunga birinchidan kattaroq mehnat va ko'proq pul sarflanadi. Shuning uchun bizda osongina asosiy nima qum shag'al olinadigan joy shu daryo uzanlari bo'lib qolgan, lekin mana shunaqa olinishlar oxir oqibat O'zbekistonni falokatga olib kelmasa edi deb qo'rqaman. Endi nima qilish kerak? Eng avvalo korrupsiyani yo'qotish kerak va qonun, juda ham yaxshi qonunlarimiz bor va hozir masalan shu prezident qarorida ham moratoriy e'lon qilish qarorida ham belgilab qo'yilgan, agarda yana o'sha o'zanlardan qazib olinadigan bo'lsa o'sha 10 barobargacha mavjud shtrafni, jarimani 10 barobargacha to'lanadi degan narsalar ham belgilab qo'yilgan. Men aytibman-ku, yana bizda yuzlab daryolar bor, lekin hozircha faqatgina moratoriy 6tagacha belgilanibdi. Menimcha hamma daryolarga belgilanishi kerak bu birinchidan. Ikkinchidan masalan Yevropa davlatlariga o'xshab, chunki u yerda qirg'og'idan o'zani tugul qirg'og'idan ham bir dona tosh olib bo'lmaydida, juda ham qattiq jazoga tortiladi va eng asosiysi jazo hamma uchun barobar. Bizada afsuski jazo hamma uchun barobar emas. Bu ketishda birinchidan yerosti suvlari tushib ketyapti, ikkinchidan bexilma-xillik yo'qolyapti, ana baliq turlari, o'sha jonivorlar, amfibiyalar yo'qolyapti, daraxtlar quryapti o'sha daryo uzanlarida bo'yida joylashgan o'sha to'qayzorlar, kichik-kichik daraxtzorlar hammasi quryaptida, bu falokatga olib kelyapti, ya'ni ekologik falokatga olib kelyapti bu narsa. Shuning uchun mani fikrimcha birorta 100ta programma qilish mumkin, 100ta dastur qilish mumkin, lekin u dastur qilingani bilan qonun ishlamasa bu befoyda deb o'ylayman. O'zbekiston ekologiya vazirining maslahatchisi Rasul Kusherbayev Kun.uz'ga bergan intervyusida o'tgan yili Chirchiq daryosidan noqonuniy shag'al olib chiqib ketish bir holati ushlangani va yetkazilgan zarar 40 milliard so'm bo'lganini aytgan edi. Kusherbayev fikricha, bu mamlakat bo'ylab sodir bo'layotgan minglab holatdan bittasi xolos. Qolganlarning qo'lga tushmayotganiga sabab ularning ortida katta amaldorlar borligida.
Endi bunaqa holatlar minglab kerak bo'lsa chiqadi. Yillar davomida ko'tarsak juda katta miqdorda. Va umuman bizda tabiatga zarar yetkazish orqali ana pul ishlash bu biznes zararga chiqib ketganda hech kim resurs manbayi ha, hech kimda bu mas'uliyat qolmagan. Ya'ni eng yomoni anaqa ular o'z-o'zidan qilmaydi buni. Yaxshi yuqori martabali amaldorlarni yordam bilan qiladi. Ya'ni tabiatda oldida mas'uliyatsizlik masalasi juda kuchli. Juda o'ta katta darajada ba'zi holatlarda bo'ladiki, endi ilgari edi, hozir menimcha biz unaqalardan tozalab oldik anchamcha. Ya'ni ekologlar o'zidan, nazoratchilar o'zidan tabiatni himoya qilishga to'g'ri keladi. Ba'zi holatlarda. Tushunarli. Mana shu drabilka mana qurib tashlaganlar bor-ku. Hozir gaplashsangiz borib, ko'pchilik men palonchiman, mana shu firma rahbariman, meniki deydi, lekin de tagini surishtirsangiz, orqasidan bitta katta amallar kelib chiqadi. Eko jurnalist Nargiz Qosimovaning aytishicha, Samarqand viloyatidagi Zarafshon daryosi ham eng katta ekologik fojia yoqasida turibdi. Jurnalist ekologlarning daryodan noqonuniy shag'al tashiyotgan avtomobillarni ushlashgani, lekin keyin qo'yib yuborilganiga o'zi guvoh bo'lganini aytadi. 14-ta Samarqandda bo'lganimizda Zarafshon milliy tabiat bog'iga borib keldim va o'sha Zarafshon milliy tabiat bog'iga kirayotgan joyimizda katta KAMAZda o'sha Zarafshon daryosidan kunduz kuni nima shag'al qazib to'ldirib olib chiqayotganini ko'rdik. Bu уже nima desam ekan, qo'rqishmaydi ham. Hech narsadan qo'rqishmaydi ham. O'shanda Zarafshon shu milliy tabiat bog'ini xodima Aleksandra Zaslavskaya aytdi, bular umuman qo'rqmay ham qolgan, chunki na inspektorlardan qo'rqishadi, na nimadan qo'rqishadi, hech kimdan qo'rqishmaydi dedi. O'sha Zarafshon milliy tabiat xodimi aytayapti, daryo uzani o'zgargani, qadib qumshag'i qazib olaverganidan pastga tushib ketganligi, uzan pastga tushib ketganligi natijasida milliy tabiat bog'i quryapti debdi. Quryotganining asosiy sababi bu уже daryoning sathi tushib ketganligi sababli suv o'sha yer osti suvlari ham pastga tushib ketgan. Buni natijasida daraxtlar suv ichmay qolyapti. Natijada mana shu juda ham go'zal bo'lgan o'zimni olib qaraganda Samarqand shahrining o'pkasi hisoblangan va juda ham ko'p qizil kitobga kiritilgan qushlar, jonivorlar, masalan u yerda qizil kitobga kiritilgan xongul bog'isi bor, o'shalarni makoni hisoblangan milliy tabiat bog'i bu ketishda yo'q bo'lib ketishi mumkin va bu xuddi shu narsani misol uchun bu Amudaryo biyer rezervatida ham ko'rish mumkin. Bu yerda ham Amudaryoning sathi tushib ketgan va bularning aksariyat sababi hamda faqatgina muzliklarni shu tezlikda erishi emas, eng asosiy sababi qum shag'allarni nazoratsiz juda ham qonunchilikni qo'pol ravishda buzgan holda mana shu hamma faqat qurilishlarni deb qum shag'alni qazib olinishi deb o'ylayman. Ozodlik bu mavzuni o'rganish jarayonida 10dan ortiq ekolog, ekofaol bilan gaplashdi. Ularning aytishicha, daryolar fojiasi ortida prokuratura, Vazirlar Mahkamasi va prezident administratsiyasidagi ba'zi mansabdorlar turibdi. Karillar bevosita ularning odamlariga tegishli va ular juda katta daromad keltiradi. O'zbekiston yuqori hokimiyat tizimida ishlaydigan, ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatlashishga rozi bo'lgan mulozimning aytishicha, karyer egalarining uning iborasicha tankalari prezident administratsiyasida ham bo'lgan. Chirchiq daryosidagi bir nechta karyer prezident administratsiyasining sobiq rahbari Zaynilobiddin Nizomiddinovning Toshkent viloyati prokurorining birinchi o'rinbosari bo'lib ishlagan Alisher Qorayev degan qarindoshi bor edi. O'shanga tegishli. U hech kimni tekshirtirishga ham qo'ymagan. Kim tekshirib kelsa, uning o'zining ustidan jinoyat ishi ochgan. U boshqa ishga o'tib ketgan bo'lsa ham, karyerlari o'shanda ishlab turibdi. 2018-yilgi qarori bilan Shavkat Mirziyoyev Alisher Qorayevni Toshkent viloyati tadbirkorlarini qo'llab-quvvatlash guruhiga mas'ul qilib tayinlagan. O'tgan yilning 29-aprel kuni Toshkent shahar Uchtepa tuman prokurori yordamchisi 50,000 AQSh dollari miqdorida naqd pora olayotgan paytda qo'lga olingani haqida Ozodlik xabar bergan edi. Bu voqeadan so'ng Uchtepa tumaniga boshqa prokuror tayinlandi. Alisher Qorayevning keyingi taqdiri hozircha Ozodlikka ma'lum emas. Ozodlik manbalari prokuratura tizimidagi navbatdagi korrupsiya mojarosi jamoatchilikka oshkor etilmayotganiga Uchtepa sobiq prokurorining hokimiyatning yuqori doiralari bilan aloqalari sabab ekanini da'vo qildi.
O'zbekiston yuqori hokimiyat tizimida ishlaydigan mulozimning fikriga ko'ra, karyeralarning yuqori mansablarda o'tirgan egalari lobbistlarni ishga solib, moratoriy haqidagi farmonga o'zgartirish kiritishga jon jahdlari bilan harakat qilmoqda. Ular prezidentga agar karyeralar ishi birdaniga to'xtab qolsa, qurilish materiallari narxi oshib ketadi, xalqda norozilik kuchayadi degan vahimani paydo qilib, ta'sir ko'rsatishmoqchi. Prezident moratoriy joriy qilgani bu bitta qadam bo'ldi. Shu paytgacha bu fojiaga ko'z yumib kelingan. Agar 1-maygacha unga o'zgartirish kiritib yuborishmasa, balki ishlab ketar. Lekin men olgan ma'lumotlarga ko'ra, bu qarorni qayerindir o'zgartirib, lazeyka ochishga harakat ketyapti. Kimlargadir ruxsat, kimlargadir ruxsat yo'q degan o'zgartirish kiritilsa, yana o'shanday davom etadi. Qachonki daryolardan barcha karyerlar batamom chiqib ketmas ekan, hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Birgina Toshkent shahrining Bektemir tumani hududidan oqib o'tadigan Chirchiq daryosida 10 ortiq katta kichik karyer bor. Daryo Yangiyo'l tumanidan o'tib, Chinozdan oqib o'tuvchi Sirdaryoga quyulguncha yana 10 karyer tunu kun ishlab yotibdi. Ularning zarari o'sha atrofda yashaydigan aholining infrastrukturasiga salbiy ta'sir qilmoqda. Yer osti suvlari qochyapti, daraxtlar quriyapti, 40-50 tonnalik yuk avtomobillari esa mahalla yo'llarining dabdalasini chiqarmoqda. Вот это наша махалля. Вот это наши дома. Вот ну метров 5, наверное. И тут же стоит котлован, который осыпается. Bu bizning mahalla, bu bizning uylarimiz. Shundoqqina 5 metr narida katlavan. Bugun yakshanba, hamma uyida dam olyapti. Bular esa ishlayapti. Mana suv. Biz ichimlik suvsiz o'tiribmiz. Bular esa sanoat uchun ishlatishyapti. Har yili katta pul sarflab, quduqlarni yanada chuqurroq qaziyapmiz. Buloq suvlari deyarli qolmadi. Ko'llar esa ko'lmak bo'lib qoldi. Buning hammasi karyerlar sharofati bilan. Suv ketib qoldi. Odamlar shunday yashayapti. Mana bu toza suv. Ahvolini qarang, botana suvga aylangan. Tosh va shag'al Chirchiqdan kavlab olinyapti. Chirchiq yanada sayozlashib ketyapti. Shag'alni bular qaysi asosda kavlab olishyapti, bunisi noma'lum. Prezident farmonida Surxondaryo daryosiga 1-maydan moratoriy joriy qilinishi aytilgan. Lekin hammadan ko'p qaqshab daryoligini deyarli yo'qotib bo'lgan To'palang daryosi moratoriy qo'llangan daryolar ro'yxatiga tushmagan. Sariosiyo tumanining aeroport mahallasi yaqinidan oqib o'tadigan To'palang daryosi qirg'og'ida son sanoqsiz karyerlarni ko'rasiz. Surxondaryodagi qurilish firmalari rahbarlaridan birining ismi sir qolishini so'ragan mulozimining aytishicha, Surxondaryodagi qum, tosh, shag'al ishlab chiqaradigan korxonalarning deyarli barchasi Surxon sanoat qurilish kompaniyasi boshlig'i senator Bahodir Qodirovga tegishli. Bahodir Qodirov Surxondaryodagi eng boy odam, administratsiyada ishlagan Zaynlobiddin Nizomiddinovning odami. Ochilboy Ramatov bilan aloqasi yaxshi. O'zining 2 zavodi bor. Biri Sariosiyoda, ikkinchisi Muzrabotda joylashgan. 10 MCJ'si bor. Viloyatdagi ko'p qavatli uylar qurilishini ham shu odamning kompaniyasi qilgan. Hatto Toshkentda ham ko'p qavatli uylar qurgan. Xullas, daryoda asosan shu insonning karyerlari ishlaydi. Tosh va shag'al olaverib To'palangni, Surxondaryoni ado qilib bo'ldi. Kompaniya tarkibidagi yana bir korxona Sariosiyo tumanida joylashgan Surxon Inertstroy mas'uliyati cheklangan jamiyatdir. Mazkur korxona 2014-yilning sentyabr oyidan o'z ish faoliyatini boshladi. Korxona bir kunda 600 metr kub maydalangan tosh mahsulotlarini ishlab chiqarish quvvatiga ega. Toshning zichligi ham jahon standartlariga javob beradi. Xitoy Xalq Respublikasidan keltirilgan maxsus uskunalar xaridorlarni sifatli mahsulotlar bilan ta'minlashga yaqindan ko'mak bermoqda. Sariosiyo tumanidagi aeroport mahallasi turg'uni 55 yashar Nuriddin Nurov To'palang daryosining bugungi manzarasini ozodlikka ko'rsatar ekan, avvalgi To'palangdan nom nishon ham qolmaganini aytadi. Ha, shu tomonda hammasi shu zavod, pastdan yuqoriga, hamma shu daryodan oladi. Daryodan suv yo'q, kamayib ketgan. Daryo oldin kengish edi. Katta daryo edi, hozir
Ozgun bul koptu. Her yakarda kozu vagan suvan bana kamayıp koptu. E siz bu dayra oldun. Ben kişkeneydim. Katı dayraydı. Kat. Su katı ketardı. Balık olardı. Kalma taşla bu kadar. Her tiflen köle olardı. Tortu. Balık dışarıdı. Ozu her gol suvam yok. Ağrıkım kurumaydı. Ağrık yok. Yok bu ketken. Ama akı zavod böyle. Ben şimdi barba bu ket. Bu kariyerlerde onla billerden bir yön yük avtomobilleri Daryo'dan şagal ve kum taşıydı. Daryo bağrı uyulup, uyulup gitken. Bazı joyları Daryo satıdan 3-4 metrge paslagan. Ay adam bana maşınlar öyle koz yaptı birileri. Zor ortu berada hop gelip tök yaptı zavodlar. Ay yan. Arak arakına o yaptı. Arakam kışkın kopdu. Oldun kalpta kınmaydı böyle. Az gün bul kopdu bu daire. Öyle bana koz yaptı. Ay yan. İki de birileri. Ay yukarıdan koz yaptı. Ne ağzı ketardı öyle mi? Ağzıma öyle zavadan çıkıp gitti ketardı ağzı. Gitti ha. Öyle mi ağzı çıkıp ketardı. Arık kırıp ketardı. Toş oldu çıkıp. Ey mi? Mazlar var. Fotonlar turup da. Ey yani fotonlar oluyor. Prezidentin moratori hakkıdaki fermanı da Tupalang Daryosu hakkıda gap yok. Surxondaryo Daryosu, Tupalang ve Qoratog Daryoları kuyulishidan şekillenedi. Ammo bu farmon Tupalang daryosiga ham tegishlimi yoki yo'q, masalaning bu tomoni qorong'u qolmoqda. Tupalang daryosi atrofida yashovchi aholi ham daryo sathi tushib ketib, ularga suv kelmay qolganidan shikoyat qiladi. Suvni o'zi yo'q. Suvni o'zi yo'q. Sotib olibdi hamma xalq. Ey traktor bilan keladi, fermerlar keladi, traktor sotadi, nima boshqa. Ichimlik suvi muammo. Qanchadan beri suv yo'q. Qiynalib sotib olib ichamiz. Problemani necha marta ko'tardik. Kran o'tkazamiz dedi. Mana shu pastimizdan kranni o'tkazib olib ketgan. Pastki qishloqlarga suv berilgan, bizlarga lekin suv yo'q. Qab bor hey tepalarga qiyin-da bizlarga olib kelishga yosh balasi yo'q, menga o'xshaydiganga qiyin. Aravaga borib ariqdan olib kelamiz, ko'lladan olib kelamiz yo sotib olamiz. Hiç bo'lmasa mana shu yerga ham oqib tursa ekan ariqchalarimizga, molimizga beramiz, kirimizni yuvamiz hech bo'lmasa. Nima deydi? Ichamiz ham mana shu yerdan borib, mana domlonni o'yini oldidan borib, o'sha suvni ichamiz ham. Shu yerga ham kelib tursa. Bu voqea esa Qashqadaryoda bo'lgan. Qashqadaryolik ekologlardan biri Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda mahalliy hokimiyat vakillari karyer biznesidan ulush olib turishini iddao qildi. Bitta qonuniy karyer ochgan tadbirkorning yana qo'shimcha noqonuniy 3-4 ta karyeri bo'ladi. Buni ekologiya boshqarmasidagilar ham, hokimiyat ham juda yaxshi biladi. Boshliqlarimiz har bir karyerdan dolyasini o'z vaqtida olib turadi. O'tgan yilning dekabrida reyd o'tkazilib, shag'al ortgan 2 kamazni yo'ldan ushlab kelib qamab qo'yishgan. Lekin oradan 1 soat o'tmay, prezident administratsiyasidan boshliqqa qo'ng'iroq bo'lib, zudlik bilan qo'yib yuborishni aytgan. O'shandan so'ng boshlig'imiz bitta rasmiy ogohlantirish oldi. Ishdan ketishiga bir baxya qoldi. Har bitta karyerning ortida tog'day tankasi bor. Buni men bilib yurgan ekolog sifatida aytayapman. Bizning ularga o'lsak ham kuchimiz yetmaydi. Shuncha aholi yig'ilgan. Shular ham chiqishdan maqsad shu suv pasayib ketgan hammasini o'yishamiz uchun chiqyapti. Respublika chora ko'rmasa, viloyatdan chora ko'rilmayapti, tumanku aytmasa ham bo'ladi. Tumandan birov bitta daraxt ketsa yo tumandan jingildab ketib qolsa borib jarima so'rayapti. Lekin bu yerga ответственный yo'q. Kim javobgar? Mana mana yerda, mana mana yerda, mana mana yerda bu yo'lni daryoning o'zani buzilgani uchun boshqa yerga ketib qolgani uchun deb mana yerga 5ta 6 xovo narsa tashalgan. Qolgani qurilib ketgan joyi to'g'rilanmagan. Hammasi bir 200 xonasi hozir yetaribdi, chiqib ketdi mana. O'zi daryoning o'zi, ana shu pastki o'zi ancha chiqib ketgan. Ana 3 metr pastga bo'lib ketgan. O'zi aholilarda o'zi suv tankisiga quduqlar pastga chiqib ketgan. Ko'p joyda o'zi ham suv chiqmay qoldi. Daryo o'zanini to'g'irlash bo'ladigan bo'lsa, aholiga suv chiqib ketadigan darajada daryoning qismini olish kerak bo'ladi. Lekin daryoning chuqurligi
kamı bir 10 metre 15 metre bir yerde. Hiç kandı. Buna gözümüzden kallar aldı. Suan bağırı su vurup etkende mahalga su çıkmaydı. Daryanı güdük katta çukurlaşıp getirdi. Yıl sayın. Yılıga 1 metre kamı da çüşeydi. 1,5 metre 2 metre. Yılıga. Hazır yandı bunlar 1,5 metre çukurlukta kazı balağımız çakaldı. Kayıtaşlaş kap getirdiğimiz vilayet hakımının kararı var kolumuza deyip. Ahalıga yol koymayı tuttu. Aleyhisselam aleyküm. Öy kışlaktaşlar bağır mısınlar ey? Bana menirde bana. Menirde abi atıptı. Bana Kaşkabulat'ın çekeresi de bana. Ha Ozan dalamızı. Bana Yeşan Boğa var. Hemen bana. Bana yiğit geldi kıbı atıptı bana. Çıkınlar aylan. Köyler hemen. Aleyge bir teziyeni eşitip basaların hemen yazasın. Ha yazgança köyler mi bana? Maşınlar çıkarak. Yüre veremiz ben şey, suda ötküzlerip aşağı, buna Kaşkabulak tutlu, karakoylu var, hemenin grüpten var. Teşenler şu yaklarga, sarbazaga teşenler. Suda hani, kavle bir attı, hemen yak. Darya şuna kıyken, onun bağrı hem darya kıyken. İnsan zatı onun bağrını tınmay uysa hem, goh sulge, goh onge taşlar oka verirken. Ama Uzbekistan'daki daryalar çerçedi, tinkas kurudu. Ularning daryoligi qolmadi. Hukumat tizimida ishlaydigan ozodlik manbasining aytishicha, shag'al, tosh, qum biznesiga oddiy tadbirkorning ruxsat olishi bugungi korrupsiyalashgan hukumat sharoitida deyarli imkonsiz. Karyer biznesini tashkil qilish juda murakkab ish. Oddiy odam unga kirib bora olmaydi. Geologiya, favqulodda vaziyatlar vazirligi vazirliklari ruxsat berishi kerak. Ekologiya bilan kelishish kerak. O'zbekiston sharoitida eng yuqorida ishlaydigan tanka bo'lmasa, ruxsat olish umuman imkonsiz. Daryodan tayyor shag'al va qumni olib pullash bu pul topishning eng oson yo'li. Mana, egalari katta mansabdorlar bo'lgan karyerlar O'zbekiston daryolarini qanday kuyga solayotganini ko'rdingiz. Lekin bu bilan O'zbekiston daryolarining fojiyasi tugab qolmaydi. O'zbekiston daryolari kanalizatsiya suvlari, korxona va tashkilotlardan chiqayotgan oqova suvlardan ham zaharlanmoqda. Ekofaollarning aytishlaricha, aksariyat korxona va tashkilotlarda suvni filtrlaydigan uskunalar o'rnatilmagan. Oqova suvlar shundayligicha daryoga oqizilmoqda. Toshkentlik ekofaol Abduqodir Jalilov ozodlikka Bektemir tumanidagi oqova suv tarmoqlari bo'limidan daryoga tushayotgan iflos suvni ko'rsatdi. Chirchiq daryosiga qo'shilayotgan suv. Korxonani tozalangan suv deb tashqariga chiqarishi Chirchiq daryosiga qo'shib olishi noto'g'ri. Buni tarkibida o'ta yomon hid dan tashqari har xil chiqindi yomon o'tkir kimyoviy zaharli moddalar bor. Lahamas suvga qo'shilib ketadi. Abduqodir Jalilovning aytishicha yuzlab korxona shahar kanalizatsiya tarmog'iga suv tashlaydi, lekin ularning orasida suvni tozalab tashlayotgani va tozalamay tashlayotgani ham bor. Chirchiq daryosida suv ko'paygan holatini ko'ryapmiz. Su ko'paygani holati bu chiqotgan chiqindini unga qo'shilgandan keyin uni sastavi kamayib qoldi, ko'payib qoldi degan gap bekorga. Chunki bu iflos chiqindi yomon kimyoga to'yingan suvlar. Shuning uchun buni sastavi butunlay o'zgaradi, unga tushgan har qanday baliq, shunga o'xshagan jonivorlar yashamaydi. Ana endi bu oqib turgan joyidan o Chirchiqqa ketilgan joygacha oqib borayotgan joyda yer osti sizot suviga qo'shilayotgan joyi bor. Yer osti sizot suviga qo'shildi degan so'z bu yaqin atrofdagi xonadonlarga quduqdan suv ichuvchilarga yetib boradi. Bu fekal suv hisoblanadi. Buni oqibatda ular ichayotgan suvning tarkibida fekal suv bo'ladi. Ana undan tashqari korxonalar shu kungacha bilan bilganlarim 30-40 ta korxona shu Bektemirda faqat suv bilan ishlaydigan korxonalar. Ya'ni yer ostida suvni oladi, u korxonani texnologiyasiga ishlatadi va tozalanmagan yoki tozalangan suvni shu kanalizatsiya tarmog'iga tashlaydi. O'shanga pul ajratadi, o'shanga pul to'laydi. Lekin har bir korxonani o'zini
lokal tozalash uskunasi, ya'ni mestniy tozalash uskunasi bo'lishi kerak. Mahalliy tozalash uskunasi. Bu degan so'z o'zini territoriyasida tozalangan, tindirilgan, zararsizlantirilgan suvni u shahar kanalizatsiya tashlashga haqqi bor, o'shaning uchun u pul to'laydi. O'zbekiston daryolariga kanalizatsiya suvlarining tozalanmasdan tashlanayotganiga oid sizda ham faktlar bo'lsa, ozodlik bilan ulashing. Biz esa daryolar hayotiga zomin bo'layotgan 3-chi faktorga o'tamiz. Axlat ko'payibdi, axlat tashlash ko'paygan. Agar yo'lini to'sib tozalikka qaraydigan odam bo'lmasa, ahvol shu darajaga boraveradi. Mana endi quyosh issiqi boshlanadi, uni hidi chiqib turadi. Pashalar kelaveradi. Qurigan daraxtlarni sanog'i ko'payib ketibdi. O'zbekistondagi katta shaharlarda daryolar, qirg'oqlari axlat tashlanadigan joyga aylanib qolganini ko'p ko'rgansiz, albatta. Nega bunday? Bu shaharlardagi kommunal xizmatlar ishlamayotgani belgisimi yoki jamoatchilikning loqaytligi? Ozodlik operatori Toshkent shahri Bektemir tumanidan o'tadigan Chirchiq daryosining qirg'oqlarida shunday ayanchli manzarani kuzatdi. Agar diqqat qilib qarasangiz, bu axlatlar orasida bolalar pampersdan tortib, oziq-ovqat mahsulotlarigacha, qurilish materiallaridan ximiyaviy mahsulotlar chiqindisigacha bor. Axlat turlariga qarab aholi o'zi tashlab ketgan aralash axlatdan eski qurilishlardan chiqqan toshi tuproqqacha borligiga guvoh bo'lasiz. Dunyo bo'ylab telekanalning Ekopatrul ko'rsatuvi ham bir oy oldin Chirchiq daryosi qirg'og'iga to'g'ilgan axlat maydonlari haqida hikoya qilgan edi. Ekologlar daryo suvlarining ifloslanishi, daryo qirg'oqlari va o'zanlarning o'zgarib to'qay va boshqa o'simliklar dunyosi yo'q qilinishi ortidan baliq turlari kamayib, daryo atrofida yashaydigan qush va boshqa hayvonlarning qirilib ketayotganidan ham tashvish bildiradi. Bu yerda juda ko'p turdagi qushlar yashaydi. Ammo nazorat yetishmasligi tufayli odamlar ularni ovlaydilar. To'qay vayron bo'lganligi sababli esa uylaridan ajralib, ular yo'q bo'lib ketmoqda. Masalaning yana bir tomoni shundaki, Chirchiq daryosi Toshkentda ichimlik suv bilan ta'minlovchi manba hisoblanadi. Bu degani, uning atrofida bo'layotgan bu yovuz ishlar sizning hayotingizga bevosita ta'sir qiladi. Atrofidagi chiqindilar suvning sifatini o'zgartiradi va siz uni ichimlik, oziq-ovqat, hattoki go'sht tarkibida tanovul qilasiz. Atrofidagi bu biznes, tadbirkorlik ishlari esa uning sathiga ta'sir qiladi va kelajakda suv tanqisligiga sabab bo'ladi. Undan birgina qismi qoldi. Agar juda ham siqilib ketmoqman bo'ldi. Umuman, daryo hayotiga inson aralashsa, bu yaxshilikka olib kelmaydi. Shuning uchun ham shunday katta daryodan bir qismgina qoldi. Agar hoziroq harakat qilmasak, bu qism ham yo'q bo'lib ketadi. Daryolar boshiga tushayotgan ofatlar va unga nima sabab bo'layotganini ko'rdingiz. So'nggi paytlarda Ekologiya vazirligi ham sal jonlanganday ko'rindi. Har xil ommaviy tadbirlardan ortib masalaga sal jiddiyroq qaray boshladi. Ammo ekologlarning aytishlaricha, vazirlikning qo'li bog'liq. Hamma vaziyatda ham o'z so'zini o'tkaza olmaydi. Ekologiya vazirligining Toshkent viloyati boshqarmasida ishlaydigan ismi sir qolishini so'ragan murozimning mikrofonsiz suhbatda ozodlikka aytishicha, vazir ekologiyani asrash bo'yicha ancha harakat qilyapti, lekin hukumatdagi qudratli shaxslar bunga doim to'g'anoq bo'lyapti. Shu paytgacha ekologiya qum, shag'al, tosh boyish manbasi deb qaralib kelingan. Vazirimiz prezident huzuriga kirib, ancha foydali qarorlarga imzo qo'ydirib chiqyapti. Lekin vazirlikka bosim kuchayib ketgan. Hatto Moliya vazirligi ham ekologiya fondining pullarini to'liq olib qo'ydi.
ya'ni ekologik tadbirlarga mo'ljallangan mablag' ham byudjetning boshqa sohalariga burib yuborildi. Avtomobillardan tushadigan utilizatsiya yig'imi uchun beriladigan 26%ni ham kesib tashladi. 1.8% qoldi xolos. Aslida esa karyerlar egalari bo'lgan, moratoriyaga qarshi bo'lgan mansabdorlarning xatti-harakati bu. Tabiatga bo'lgan bunday yovuzona munosabat ekologiya muammolarini davlat xavfsizligi darajasiga olib chiqmaguncha davom etaveradi. Ajablanarlisi shuki, ekologiya vazirligi hukumatning qurilish kompleksiga bo'ysunadi. Qurilish kompleksiga esa bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov kuratorlik qiladi. Mana aytaylik, Ramatov tasdiqlagan yoki unga tegishli ekanligi aytilayotgan biror qurilish firmasi, biror ko'p qavatli uy qurilishi uchun o'nlab daraxtni kesib tashlashi kerak. Yoki daryoni rasvo qilayotgan birorta karyerni yopish kerak. Endi o'ylab ko'ring, Ekologiya vazirligi O'zbekiston hukumatidagi Ramatovdek qudratli shaxsga qarshi tura oladimi? Tabiiyki yo'q. Ekofaollarning aytishlaricha, Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi hukumat tarkibida qolar ekan hech qanday o'zgarish bo'lmaydi. Shuning uchun ham bu vazirlik faqat parlamentga hisobot beradigan mustaqil organ bo'lishi kerak. Bugun ekologlar O'zbekistonda eng kam maosh oladigan hamda himoyalanmagan kasb egalari hisoblanadi. O'zbekistonda daryolar xavfsizligi bilan 2018-yilda tashkil etilgan Xavfsiz daryo davlat unitar korxonasi shug'ullanadi. Xavfsiz daryo korxonasining asosiy vazifasi etib, shu jumladan, daryo o'zanlarini tozalash jarayonida qum shag'al qazib olish ishlarini olib borish uchun loyiha hujjatlarini ishlab chiqish belgilangan. Qarorga ko'ra, to'planib qolgan qum shag'al materiallardan tozalanishi lozim bo'lgan daryo o'zanlarining ro'yxati Favqulodda vaziyatlar, ekologiya va geologiya vazirligi tomonidan shakllantiriladi. Lekin bugun daryolarda to'planib qolmagan qum shag'alni qazib olish ham shiddat bilan davom etmoqda. Bunga esa aniq javob beradigan tashkilotning o'zi yo'q. Masalan, Suv xo'jaligi vazirligi qishloq xo'jaligini suv bilan ta'minlashga qaraydi. Geologiya vazirligi yer osti suvlarini nazorat qiladi. Karyerlar esa tadbirkorlik subyektlariga tegishli. Daryolarning qayeridan va qancha miqdorda shag'al olish mumkinligi parametrlari ilmiy jihatdan o'rganib chiqilmagan. Tadbirkorning ko'ziga foydali ko'ringan joyiga ekskavator solinaveradi. Ozodlik Favqulodda vaziyatlar vazirligi tarkibidagi Xavfsiz daryo davlat unitar korxonasi matbuot xizmati rahbari Murod Sadikovning mobil telefoniga bir necha bor qo'ng'iroq qildi, ammo javob bo'lmadi. O'zbekiston geologiya vazirligi ham ozodlik savollari yozilgan maktubga javob bermadi. Siz kattalar, nega biz uchun tabiatni asray olmaysiz? Ajdalho oldik xapalak yotgan, nafsingizni tiya olmaysiz. Menga qarang. Ey tadbirkor, quruvchi tog'a. Sizda umuman insof yo'g'i? Men qo'rqaman, juda ham qo'rqaman. Daraxtlarni kesmaydimi-ki? Soyasida o'ynamoqchimiz. Anhorda cho'milib, suzib, yosh bo'lada yashamoqchimiz. Thank you.